Assalomu alaykum qadrdonlar, obunachilarimiz bormisizlar, omonmisizlar? Mana bugun Xudo xolasa Quvayi qishlog'i Navruz Mafayi qishlog'ida Zaparjon akamizning xonadonida tunikafon xizmatlarimizni yakunlab oldik. Mana qadrdonlar, bu dorixonamiz bo'ladi. Mana azizlar, obunachilarimiz, obzorlarimizni sizlarga ko'rsatib boramiz. Xudo xolasa chiroyli chiqqan. Mana obunachilarimiz. Salomat bo'ling. Xo'p, bitirib oldik. Mana obunachilarimiz, dorixonamiz uzunligiga keladigan bo'lsak 8 metrga 4 metr. 4.40 ekan, xudo xolasa mana bitirib oldik. Chekkalari oq, kaseta qora piyayna holatda bo'lgan. Karnizlarimiz qora, oqloli holatda. Mana obunachilarimiz. Xo'p, qadrdonlar, oldi shapkamizga keladigan bo'lsak 1.30 ekan. 1.30lik bo'lgan shapkamiz. Mana obunachilarimiz. Xo'p, qadrdonlar, mana bu tomonimizdan 18 metr. Ba'zi insonlar qiziqishi mumkin, shu joy necha kvadrat chiqqan bo'lishi mumkin deydi. Shu joyimiz hop 240 kvadrat joy chiqdi. 240 kvadrat. Hop, pulga keladigan bo'lsa 240 kvadratda 135 ming so'mdan qilib berdik. Hop, bular ichida sliflarimiz отдельный bo'ladi. Mana obunachilarimiz. Slifimizning metri 55 ming so'm, xizmat haqqi, usta haqqi ichida. Hop. Obunachilarimiz, buni ayvonchamiz mana. Tunikamizni qalinligiga keladigan bo'lsak 0.35 master tunikadan qilingan. Hammasi qiziqqanlar bo'ladi baribir. Tunikasi qalin, ingichka, yuqa. Aytib ketamiz biz, vazifamiz. Mana obunachilarimiz. Obunachilarimiz kimga tunikafon xizmatlari kerak bo'lsa, bexijolat telefon qilishlari mumkin. Aytgan fasonlarda qilib berishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Mana obunachilarimiz. Qadrdonlar, mana ko'chaga ham chiqib oldik. Ko'chamizni uzunligiga keladigan bo'lsa 22 metrga bo'lgan. Piyayna holatida oq kaseta. Hop, slif o'zimiz o'rnatdik. Mana obunachilar. Telefon nomerlari pastga qoldiramiz. Bexijolat telefon qilishlari mumkin.